Tracker narxiga 7 kishilik avtomashina nima deyapti? 6,5% avtokredit T2 ga nima deyapti? Ham shaharda, ham cho'lda polniy full paket Jitur X50 вообще nima deyapti? Allo baby, kilo shele, omo, homole, shake bumper baby. Muy bonita, señorita, te llamo mamacita. Hennessy no tequila, caramba, shake up your bunda. Allo baby, kilo shele, omo, homole, shake bumper baby. 7 kishilik avtomashinani barcha qulayliklari bilan birga Tracker narxiga xarid qilgan xalq uchun yaxshi emasmi? Gelenvagenni orzu qilib 6,5% dan yo'l tanlamas Jitur T2 avtomashinasini xarid qilish xalq uchun yaxshi emasmi? Nafaqat shahar ichida, hattoki shu yergacha yetib kelgan Jitur X50 avtomashinasini hamyonbop narxda xarid qilish xalq uchun qulay emasmi? Xalq uchun yana nima qilishimizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Batafsil ma'lumot uchun pastdagi raqamlarga telefon qilasizlar. Aytgancha, bizga obuna bo'lishni unutmanglar.